toriq surasi makkada nozil bo'lgan o'n yetti oyatdan iborat ushbu surai karimaning nomi o'zining birinchi oyatidagi at attoriqiy so'zidan olingan toriq so'zi arab tilida qattiq urish taqillatuvchi ma'nosida ishlatiladi arablar bolg'ani mitroqa qattiq uruvchi asbob deb ataydilar toriq so'zi asosan kechasi eshik qoqib chaqirib keluvchiga nisbatan eshitiladi surai karimadagi toriq lafzi aynan shu ma'noda kechasi chaqirib keluvchi ma'nosida ishlatilgan boshqa makki suralar qatori toriq surasida ham islom aqidasiga taalluqli ba'zi ishlar muolaja qilinadi torix surasida inson o'lgandan so'ng o'z parvardigori bilan uchrashishi va qur'on allohning kalomi ekanligi unga hech narsa zarar yetkaza olmasligi haqida so'z ketadi insonga xitob qilinib uni o'ziga bir nazar solishga chaqiriladi aslida inson shahvat paytida ajrab chiqadigan arzimagan suv edi lekin alloh uni o'ylab tafakkur qiladigan jonli aqlli zotga aylantirdi shunday narsaga qodir olloh o'lgan odamni tiriltira olmaydimi dunyodagi barcha narsa allohning irodasi bilan bo'ladi ushbu surai karima osmon bilan va kechasi paydo bo'luvchi yulduz bilan qasam ichtish ila boshlanib har bir jonga muhofiz farishta biriktirilganligi alohida ta'kidlanadi so'ngra esa alloh taolo o'lgan insonni qayta tiriltira olishga qodir zot ekanini tasdiqlovchi hujjat va dalillar keltiriladi keyin bir kun kelib barcha sirlar fosh bo'lishi ana o'shanda kofir va osiylarda na quvvat va na yordamchi bo'lmasligi ta'kidlanadi shundan so'ng osmonu yer bilan qasam ichib qur'oni karim fosir qiluvchi kalom ekanligi hazil emasligi ta'kidlanadi surai karimani so'ngida esa kofirlarga tahdid oyatlari keladi bismillahi rohmani rohim vasamai vatoriko وما ادراك ما الطارق النجم الثاقب ان كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الانسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب انه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوه ولا ناصر والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع انه لقول فصل وما هو بالهزل انهم يكيدون كيدا واكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق قسمان بلان قسم وطارق بلان قسم عرب تلده كتاسي كروجي نرسيك طارق ديليشن أولهم هم أيضا masalan arablar kechasi eshikni taqillatgan kishini ham toriq deb atashadi bu oyatdagi toriqdan maqsad nimaligi keyingi oyatda oydinlashadi torix nimaligini senga ne bildirdi ya'ni toriq nimaligini qayerdan ham bilar eding olloh bildirmasa senga toriq nimaligini kim ham bildirar edi bilib qo'y qo'yu nur sochib turuvchi yulduzdir arabchada nur sochib turuvchi yulduzga soqib deyiladi aslida bu so'z bir narsani teshib o'tuvchi narsaga nisbatan ishlatiladi yulduzlar nuri bilan qorong'ig'likni teshib o'tgani uchun ham soqib deb ataladi demak torixni bu oyatlardagi ma'nosi yulduz ekan avval aytib o'tganimizdek kechasi keluvchiga ham torix deyiladi bu ikki ma'no ya'ni yulduz va kechasi keluvchi ma'nolari qandoq umumlashishi mumkin qadimgilar yulduz kechasi ko'zga ko'ringani uchun uni kechasi keluvchi ham deyish mumkin deganlar hozirda esa haqiqatda ham yulduzning yurishi lekin u bizdan juda ham uzoqda bo'lgani uchun joyida turganga o'xshab ko'rinishi ilmiy ravishda sobit bo'ldi bu esa qur'oni karimning ilmiy mo'jizalaridan biridir yulduzni soqib teshib o'tuvchi deb vasb qilinishi ham shunga o'xshaydi qadimgi tafsirchilarimiz yulduz nuri kechaning qorong'uligini um, teshib o'tgani uchun soqib deb vasib qilingan deyishgan hozir esa ilmiy ravishda yulduz yurganda o'zini o'rab turuvchi gazlar qoplamini teshib o'tishi yulduz o'tgan joyda uning ortidan havoda gazlardan xoli tuynuk qolishi hammaga ma'lum bu ham yulduzni bundan o'n besh asr ilgari soqib teshib o'tuvchi deb ta'riflagan qur'oni karimning ilmiy mo'jizasidir alloh taolo qur'oni karimda yulduz bilan qasam ichish ila unga e'tiborni jalb qildi hatto qur'oni karim suralaridan biri toriq yulduz nomini oldi shu bilan qur'oni karim yulduzlar ahamiyatga molik narsa ekanini ta'kidlovchi birinchi mastar bo'ldi buning hikmati esa keyinchalik ilm rivojlanishi ila ravshan bo'ldi yuz millionlab yulduz borligi ma'lum bo'ldi alloh taolo kechasi va osmonda nur sochuvchi narsalar bilan qasam ichib ta'kidlayotgandan keyin keladigan xabar juda muhimligini shundan bilib olamiz u nima ekan hech bir jon yo'qki uning hifz qilib turuvchisi bo'lmasa ya'ni har bir odamning saqlovchi farishtasi bor o'sha şey saqlovchi uni turli balo ofatlardan muhofaza qilib turadi shu bilan birga qilgan yaxshi yomon har bir ishini ham hifz qilib yodlab hisob kitob qilib turadi bas shundoq ekan har bir jon o'zini bilmog'i to'g'ri yo'lda yurmog'i lozim inson bolasi hech qachon o'zidan ketib hovliqmasligi kerak Oha, o havlu kıştan aldın özünün nemeden payda volganı yani bir nazar salsın. فَلْيَنْظُرِ الْإِنْسَانُ مِمَّ خُلِقُ خُلِقَ مِمَّا inson nimadan yaralganiga nazar solsin u otilib chiquvchi suvdan yaralgandir u suv sul orqa umurtqa va taroib ko'krak suyagi orasidan chiqqandir qadimdan ushbu oyatlar tilovat qilinganda inson sul va taroib ya'ni umurtqani pog'ona bilan ko'krak suyagi orasidan chiqadigan mani deb atalgan jirkanch arzimagan bir suvdan yaratiladi deb ketaverilgan lekin ilm bir oz rivojlangandan keyin ma'niy jinsiy a'zolarga bevosita bog'liq tuxumlardan chiqishi mulohaza qilindi bunda qur'ondagi gaplar noilmiy ekan degan xulosa chiqarishga to'g'ri kelib qoladi ba'zi bir shoshilgan savodsizlar shundoq degandirlar ham ammo ilm yana ham rivojlanib o'z maromiga yetganda qur'onning bu oyati karimalari ilmiy mo'jiza ekanligi ayon bo'ldi ilmiy tekshirishlar erkak kishining maniysi ikki tuxumidagi maniy yo'llarida hosil bo'lishi ayon bo'ldi ikki tuxum esa ozuqani ikki tomir orqali oladi o'sha tomirlardan biri ichki maniy tomiri ikkinchisi tashqi maniy tomiri ushbu ikki tomir yurak o'q ok tomirining chap tomonidan ajrab chiqqan bo'lib biri umurtqa pog'oni orqali ikkinchisi ko'krak suyagi orqali tuxumlarga yetib keladi demak faqat chalasavodlargina qur'onni noilmiy der ekanlar haqiqiy ilm egalari esa qur'onning ilmiy mo'jizasi oldida bosh egadilar bu oyatlar insonga asli arzimagan hatto o'zi ham hizar qiladigan bir suv mani ekanligini esga solyapti ya'ni ey inson bolasi hovliqib g'ururlanib ketma asling nimadan ekanligini ham unutma seni bir haqir suvdan yaratgan olloh boshqa narsalarga ham qodir shu jumladan <ofer> albatta u zot uni qayta tiriltirishga qodirdir sirlar fosh bo'ladigan kundadir ushbu oyatlardagi sirlar fosh bo'ladigan kundan murod qiyomat kunidir darhaqiqat qiyomat kuni bu dunyoda ochilmay qolgan barcha sirlar ham ochiladi bu dunyoda bir ishni qilib qo'yib men qilganim yo'q deb sir saqlab o'zini oqlab qutulib ketish mumkindir ammo oxiratda hech narsani sir saqlab bo'lmaydi ana o'shandoq kunda qodir olloh o'zi sulb va taroyib orasidan chiqadigan arzimagan jirkan suvdan paydo bo'lib keyin g'ururga ketib hovliqqan insonni qayta tiriltirib tırı sirlarini fosh qilishga va jahannam o'tida kuydirib ishini rasvo qilishga qodirdir

qur'oni karimda kelayotgan bu xabarlarga ba'zi birlar shubha bilan qarashi to'g'rimikan haqiqatda shunday bo'larmikin degan savollar hech bo'lmasa ko'nglingizdan o'tishi mumkin ammo hammasini olloh rad qilib alloh qasam bilan ta'kidlab aytadiki qaytuvchi sohibi bo'lgan osmon bilan qasam ushbu oyati karimadagi qaytuvchidan murod yomg'ir deganlar mufassirlarimiz chunki yomg'ir yerdan chiqqan suv bug'larini yana yerga qaytib tushishidir shu ma'noda osmonni qaytaruvchi egasi ya'ni yomg'ir egasi deb atalmoqda va uni shu sifatga qo'shib qasam ichmoqda darhaqiqat osmonning qaytuvchi egasi bo'lishi alohida diqqat e'tiborga ahamiyatga sazovor bir ishdir yomg'ir bo'lsin qor bo'lsin yoki boshqa narsa bo'lsin yerdan osmonga chiqib ya'ni yerga qaytab tushadigan narsalarda ko'plab hikmat va ibratlar hamda allohning qudratiga dalil va oyatlar bordir buni ayniqsa tabiiy ilm sohiblari yaxshi biladilar <laughs> yorib chiquvchi egasi bo'lgan yer bilan qasam yorib chiquvchidan murod nabototdir bunda o'lgandan so'ng qayta tirilishga ham ishora bor o'simlik umri tugab qurigandan so'ng yo'q bo'ladi vaqt kelib yomg'ir yog'sa yo'q bo'lgan o'simliklar urug'idan o'ziga o'xshash o'simlik unib chiqadi xuddi shunga o'xshab qiyomat kuni yomg'ir yoqqanda barcha o'liklar ajabu zanab deb nomlanadigan ulamolar hech qanday narsadan ta'sirlanmay turaverishini kasb etgan urug'dan unut chiqadilar demak yer va uning yorib chiquvchi egasi bo'lishi ham bejiz emas qur'onda o'sha narsa bilan ularga e'tibor tortilgan va musulmonlar bu oyatlardan ta'sirlanib yer va uni yorib chiquvchi narsalarga oid ilmlarga asos solganlar va ularda peshqadam bo'lganlar eng muhimi bu narsalarni hal qiluvchi zotning qudratiga tan berib unga iymon keltirib uning dinida sobit qadam bo'lganlar ushbu oyatlarda mazkur narsalar bilan qasam ichishdan asl maqsad esa qur'oni karimning haq ekanini ta'kidlashdir albatta <laughs> <laughs> u qur'on ajratuvchi so'zdir va u hazil emasdir qur'oni karimning ajratuvchi so'z ekanligi ulkan haqiqatdir u har bir narsani ajratib ajratib bergan jumladan haqni botildan yaxshini yomondan foydani zarardan halolni haromdan savobni gunohdan mo'minni kofirdan muxlisni munofiqdan va boshqa kerakli hamma narsalarni ajratib beruvchidir qur'onning ajratishi ilohiy ajratishdir uning ajratishidan boshqasi noto'g'ri va behuda ajratishdir shu bilan birga qur'oni karim hazil emasdir unda birorta ham befoyda kam ma'no behikmat so'z yo'q qur'oni karimdagi har bir so'z o'ta jiddiy o'ta foydali o'ta pur ma'no va o'ta hikmatlidir lekin kofirlar mazkur sifatga ega bo'lgan qur'onga iymon keltirmaydilar unga amal qilmaydilar balki aksincha albatta ular hiyla qiladilar va men ham hiyla qilurman ya'ni hiylasiga yarasha jazo berurman aqida bo'yicha olloh subhanahu va taologa doimo barkamollik sifatlari beriladi nuqson va kamchiliklardan poklab yod qilinadi allohning misli o'xshashi yo'qdir insonga beriladigan sifatlarni makr hiyla sifatlarini hech qachon ollohga bandasiga ishlatgan holda ishlatib bo'lmaydi mazkur oyatda allohga nisbatan hiyla makrni ishlatilishi arab tili qoidalarida mushokala deb ataladi va makr hiyla qiluvchiga qilgan makri va hiylasiga yarasha jazo berishni bildiradi <mahilil kafirina amhil umru aida> bas kofirlarga muhlat ber ha ularga ozgina muhlat ber ya'ni ularga azob kelmaganidan shoshilma hammasining vaqti soati bor ular vaqtincha o'ynab kulib ashu hishrat qilishlari mumkin lekin baribir qochib qutula olmaydilar bismillai rohmani rohiym vaamai وما ادراك ما الطارق النجم الثاقب ان كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الانسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب انه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوه ولا ناصر والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع انه لقول فصل وما هو بالهزل انهم يكيدون كيدا واكيد كيدا فمهل الكافرين امه الجمر ويدا